Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan internetda pul ishlashning yana bir usuli haqida gaplashamiz. Bugun sizlar bilan o'yin yoki programma haqida emas, umuman olganda Telegramda pul ishlash haqida gaplashamiz. Tushunmay qolmasliklaringiz uchun yaxshilab joylashib olib, diqqat bilan kuzatamiz do'stlar. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ramiz. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta video oxirida like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bizga quyidagi bot kerak bo'ladi, ya'ni Earn Easy. Hop, pul ishlash uchun xuddi shu botdan foydalanamiz do'stlar. Hammada bor. Ssilkasini opisaniy va zakreplyonniy kommentariyada qoldirib ketaman. Kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Pulni yechish mumkin bo'lgan ilovalar haqida ham aytib o'tsam. Qaraylar, pulni biz moy kabinetga kiramiz. Popolnik VVST degan bo'limi bor, ko'ryapsizlar? Shu joyini bosamiz, qaraylar. VVST asnovnoy degan bo'limiga bosadigan bo'lsak, qaraylar, Kiwi kashelogi orqali, Yumani, Payer orqali yechishingiz mumkin. O'zbekistonda bemalol Payer ishlatishingiz mumkin. Demak, hisobimizdagi pulni bemalol Payer orqali yechib olishimiz mumkin. Pul ishlash uchun mana bu birinchi bo'limi pastdagi zarobotga bosamiz, qaraylar. Juda ham turlari ko'p. Faqat mana bu birinchidagi V group degan bo'limida faqat gruppalar tugab qolishi mumkin do'stlar. Bunga qaraylar. Har bitta gruppaga podpisatsiya qilganingizlarga sizlarga 0.2 rubl to'laydi. Bu degani 10 ta gruppaga podpisatsiya qildinglar, sizlarda 2 rubl bor degani. Bu umuman olganda menimcha 1 minut vaqtingizga ketsa kerak ja bo'lsa. Xo'p. Qaraymiz, keyin mana kanal deyapti, qaraylar, kanalga a'zo bo'lsanglar sizlarga 0.19, ya'ni salkam 2 rubl, 0.2 rubl to'lar ekan. Botga mana 0.17, promoterga mana masalan 0.03 rubl. Zadaniyalari bor. Zadaniyalar juda ham ko'p do'stlar. Qaraylar. Xo'p, zadaniyalari sizlarga har xil beriladi. Agar bu zadaniya yoqmasa, sizlar buni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Mana Следующее задание degan bo'limi bor. Shuni bossanglar, keyingi zadaniyani beradi sizlarga. Qaraylar, tagida puli ham bor. Bu zadaniyani bajarsanglar, sizlar sizlarga 0.68 rubl, ya'ni yarim rubldan ko'proq pul to'lar ekan. Mana yana o'tkazib yuboramiz. Bundan keyingisi mana bunga salkam 1 rubl to'lar ekan do'stlar. Menimcha juda ham yaxshi. Qaraylar, bu yerda nima qilish kerakligi ham ko'rsatilgan. Mana shunday proverka, screenshot va hokazo zadaniyaga kirish kerak, bajarish kerak mana. Nima qilish kerakligini ko'rsatgan. Xo'p. Adprice screenshot orqali screenshot qilganingizni jo'natishingiz mumkin. Har bitta zadaniyaga 0.94 bomba vabshe. O'tkazib yuboramiz, keyingisini ko'ramiz. Qaraylar, mana 1.5 rubl bitta zadaniyaga do'stlar. 1.5 rubl, 1.44. Ya'ni keyingisini ko'raylik qan. Bunga 0.75. Shu tariqa mana turlari ko'p. Endi bu yerda eng ko'pini ko'rdik hozir zadaniyalarda. Bundan tashqari mana botga masalan a'zo bo'lsanglar sizlarga 0.17 rubl to'laydi. Eng qizig'i bu botlarga, ya'ni cheksizda botlarga sizlar a'zo bo'lishingiz mumkin. Masalan, 10 ta botga a'zo bo'ldingiz degani u sizda 1.7 rubl bor degani. 100 tasiga a'zo bo'lsangiz 17 rubl. 1 rubl o'zbek so'mida 142 so'm. Shuni ham eslatib o'taman. Qaraylar, a'zo bo'lish uchun Perity botga kiramiz. Perity botga kirdik mana. Men bunga a'zo bo'lgan ekanman. Hop, chiqamiz. Zarobotga kiramiz, qaraylar. Bu kanal deyapti. Kanalga kiramiz, qaraylar. Perity VK kanalu deyapti. Shu joyiga kiramiz. Присоединиться, chunki bu kanalga biz a'zo bo'lishimiz kerak. Проверить подписку. Mana. Mana vam начислено 0.19 rubl za podpisku na kanal deyapti. Mana shu kanalga a'zo bo'lganimga hozir menga 0.19 rubl berdi. Hisobimizni qayerdan ko'ramiz degan savol tug'ilishi mumkin. Bu ham muammo emas, qaraylar. Moy kabinet degan joyiga kiramiz. Moy kabinetga kirsak, mana men hisobimni ko'rsatib turadi, hozir ko'ramiz. Xo'sh, mana asnovnoy balans deyapti. Men asnovnoy balansim, qaraylar, 0.55 rubl bo'ldi. Hozir sizlarga ko'rsatdim, bitta zadaniyani bajardim. Undan oldin men bitta bonus olganman. Mana polchini bonusov bitta deyapti. Podpiska na kanal deyapti ikkita. Shu 3ta zadaniyaga men do'stlar salkam 1.5 rubldan sal ko'proq balans yig'dim o'zim hisobimga masalan. Buni bemalol obmenat qilsanglar ham bo'ladi, qaraylar. Naличный, на рекламный bizga bu kerak emas. Kiwi kashelog yoki Payer orqali yechishimiz bizga umuman qiziqroq.
Qaraylar, minimal kasni ham eslatib o'taman do'stlar. Undan oldin yechgan pulinglar sizlarni kashalog'ingizga borib tushmaydi. Masalan, bu yerda minimal kas summasi 15 rubl. Har yechayotganingizda do'stlar e'tibor beringlar bu narsaga, chunki mana minimalka o'zgarib turadi. Xo'p, umuman olganda oldingisida 25 rubl edi. Mana 15 rublga tushibdi minimal kasi. Sizlar yechishdan oldin minimal kasiga qaraysizlar. Hisobinglar yetsa, keyin yechinglar. Masalan 15 rubl bo'lib turibdi. Hozir menda 14 rubl bo'lganda yechsam 14 rubl men hisob raqamimga, ya'ni payer kashalogimga borib tushmaydi. Va u pul qaytarilmaydi do'stlar. Shuning uchun minimal kasidan sal oshiqroq qilib keyin yechishga harakat qilamiz. Xo'p, buni ko'rsatib o'tdim. Qaranglar, zarobatda ham juda ham turlari ko'p va albatta kirganingizda birinchi bo'lib mana bonus top qo'yinglar. Bir kunda bir marta beriladi bonus. Endi menga qaranglar, 23 soat 46 minutdan keyin beriladi. Chunki men yaqinda kirganingizda bu guruhga, ya'ni 02 to'laydigan guruhlarga a'zo bo'linglar. Chunki bu guruhlar soni cheklangan va sizlar da guruhga patchatsa qilishingiz uchun imkoniyat tugab qolishi mumkin. Birinchi bo'lib guruhdan foydalanib olamiz, bonus olamiz, keyin zadaniyalar bajarsangiz bo'ladi, ya'ni botga yoki kanalga masalan. Ssilka orqali kirsanglar mana 001. Endi bunga juda ham kam to'larga. Sizlarga maslahatim, kanallarga a'zo bo'lib qo'yinglar va pulni yechgandan keyin shuni ham eslab qolamiz do'stlar. Pulni yechmasdan oldin kanaldan chiqib ketmanglar. Kanaldan chiqib ketsanglar mana berilgan pul qaytarib olinadi. Agar pulni yechib bo'lgandan keyin kanaldan chiqib ketsanglar bo'ladi. Agar sizlarda kanal juda ham ko'payib ketdi, Telegram bardak bo'lib ketdi deydigan bo'lsanglar, pulni yechinglardagi kanallarni udalib tashlasanglar bo'ladi. Kiramiz, foydalanamiz. Menimcha ko'pchilik Telegram bor, kirib foydalanib bemalol. Minimal kasi ham unaqa ko'p emas ekan, 15 rubl. Kiramiz, foydalanamiz, yechamiz do'stlar. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yamiz. Kanalimizda yangilar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Obunachilarimga esa kattakon rahmat.